Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, kanalimizni tomosha qilib turgan mehmonlar, quyon ishqibozlari. Mana biz yana savol-javob sahifamizni davom ettiramiz. Sizlardan kelgan kommentariyadagi savollarga qisqa-qisqa tez-tez javob berishga harakat qilamiz. Qazaq Kirol degan kanalda egasi mana birodarimiz Qozog'istondan sizlarga salom yo'llayapti va boshqalarga ham salom yo'llayapti. Bu akamiz ham kanaliga a'zo bo'linglar, yaxshi bir ma'lumotlarni berib boradi. Xo'p, Mr. Xurshid degan akamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Quyonim homilador bo'lganiga 40 kun bo'ldi, lekin hali ham tug'gani yo'q. Sorg'ichlari chiqqan, qorni katta, lekin tug'mayapti. Nimaga unaqa bo'lyapti? Oldindan rahmat debdilar. Hop, quyonlar odatda 30-35 kunda tug'adi. Undan keyin yo qornida bolasi o'lib qolib, o'lik tug'iladi, yo bo'lmasam qochmagan bo'ladi. Ha, demak, yo sizni quyoningiz qochmagan, yo bo'lmasam shu qornida bolasi o'lib qolgan. Endi qornida bolasi o'lgandan keyin uni qanday tug'dirib olishdi? Hali mexanik usulda bir odamga o'xshab bir tortib olib tug'dirish iloji yo'q. Uni quyonni o'zini kengroq joyga qo'yib aylantirasiz va shu vitaminlar berib tursangiz, gamavid degan vitamin bor, shundan yarim gram ukol qilib tursangiz kunda bir mahal, shu ham foyda qilishi mumkin. Shunaqa qilib tug'ib ololmasa quyon boshqa iloji yo'q, shu quyonni o'zi tug'ish kerak. Shu o'lik bo'lsa ham tug'ib olsa, keyin undan keyin ahvoliga qarab sog'lom bo'lsa yana 3-4 kundan keyin qochirib qo'ysangiz bo'laveradi. Alhamjon degan akamiz, assalomu alaykum. Dilyorbek aka, bitta so'rash bor. Flandrlarni qulog'i 17-19 bo'lsa, flandr deyiladimi? Flandr qochmasa nima qilish kerak? Flandrlarni qulog'i o'zi shu 17-18 dan boshlanadi. Eng pasti shunaqa. Ular ham flandrga kiradi. Faqat shu oyoq qo'li yo'g'on, tumshuqlari ham keng bo'lsin. 17-19 bo'lib turib, hali velikan ham bo'ladi shunaqa. Ingichka bo'ladi, kal tumshuqlari ingichka, oyoq qo'li ham ingichka bo'ladi. Unaqa bo'lmaslik kerak. Ashu flandrlarga o'xshab, mana flandr zoti degan videoyimiz bor. Shuni kirib ko'rsalaring, shunaqa zot ko'rsatkichlar bor bo'lsa, ular ham flandr deyiladi. Lekin baribir narxi arzon bo'ladi. 200 ming, 300 mingdan boshlanadi. Chunki ko'rsatkichlar kichkina bo'lganligi uchun narxi tushib ketadi. Endi flandr qochmaydigan bo'lsa, uni kuyukishini tekshirasiz. Kuyukkan mahalida o'z erkakka turib bermaydi. Ko'pincha flandrlar uni ushlab berasiz. Erkak sakrab yiqilsa, xudo xohlasa qochib tug'iveradi. Hop. Ilhom akamiz, quyon qon siyyapti, lekin bo'g'ozmas, rinit bo'lgan deyaptilar. Quyonlarda qon siyish holati juda kam bo'ladi. Endi bo'g'oz quyonlar tug'ishidan oldin shu siydikka aralashib ichicha qon chiqadi. Lekin qonni o'zini siysa, misol uchun quyon bir siyganda 50 gram suv siydigan bo'lsa, siydik chiqadigan bo'lsa, peshob qilsa, agar shu 50 gram qon chiqadigan bo'lsa, quyonni tanasida qon qolmaydi, o'ladi. Shuning uchun sizga qon siyyapti deganingiz noto'g'ri. Endi qon aralash bir narsa chiqayotgan bo'lishi mumkin. Endi bu ichaklarda yallig'lanishlardan ham bo'lishi mumkin. Ko'pincha peshob axlat bilan birga chiqadi. Peshobdan qon chiqishi kam bo'ladi. Endi peshobni o'zi bir uch xil svetda bo'ladi quyonlarda. Peshoblari sariq bo'ladi, oqish bo'ladi, shu yemiga qarab, yeyayotgan yemiga qarab va qizg'ish ham bo'ladi. Shu qizg'ish bo'lganda qon siyyapti deyishayotgan bo'lishlari mumkin. Lekin oz-moz qon aralashib chiqayotgan bo'lsa, shu yodli suv, asidali suv bering. Xudo xohlasa, shu ichaklarda qon ketishlarni to'xtatib, bunaqa shu qon nimalarini to'xtatadi. Bu bitta Pigeon Fans degan akamiz quyon kaptar ishqiboziga mana o'zini kanaliga taklif qilyaptilar. A'zo bo'lib foydalanishlari mumkin. Shuhrat akamiz, Dilyorbek aka, quyonimni bittasi 25 kunlik bo'g'oz bo'lganda bola tashlab qo'ydi. Bu kasallikmi? Nimadan bo'ladi? Endi buni qachon erkakka juftlash mumkin? Debdilar. Bu haqda video chiqarganmiz, quyon nimaga bola tashlab qo'yadi degan video chiqarganmiz, vallohu alam, yo bironta videolarimiz ichida aytib o'tganmiz.
Üçte sebebi var deyilgen. Birincisi, mexanik travmalara qondan əkkəbəki uruqa gəlməliş mümkün. Ya ikincisi, infeksiya, mesela pasteliyoz, infeksiyonu, rinit, şuna qədər infeksiyalar təsiri de qondan bolası ölüb qoyan oluşu mümkün. Şunundan təşəbbü gəlməliş. Üçüncüsü, demek şu doğum ismini çıkıp olan. Şu videomuzda ismini çıkıp olan. Mesela ivermektin ki okup bugün bu sizden bola taşıp yani. Şuna hangi halatlarda bola taşıp yani. Yani onu eğer kuyan izleye bir şey yakışı bulsa boş kattan 3-4 günden kim kaçırıp öysiz bulurlar. Eğer iyi bir şey çatağı bir ayıbı bulsa onu doğalıp kim kaçırırlar. Sancar diyen ekemiz. Assalamu aleyküm. İşler izgeri olacak ekem. Müşkeler hakkında hem video rolik çıkarsa ingiz. Yasalış cereyonlarını Allah'ına rahmet etti. Yaxşı teklif buldu. Allah olası inovat görmemiz. Hop. Bette oğulay diyen apamız. Assalamu aleyküm. İşler izgi olmadı. Cüdayım zor genel kılıpsız. Men terini işleş boyunca texnologimim. Qo'shimcha ma'lumot sifatida aytmoqchimanki, bu parodani terisini bo'yalmasdan tabiiy rangini saqlab qolgan holda ishlov beriladi. Hozirgi kunda bu quyonning terisiga bo'lgan ehtiyoj katta debdilar. Yaxshi, mana biz shu nima mana shu naqangi terini qayta ishlaydiganlar bo'lsa, imkon qadar biz bilan bog'laninglar. Telegramda mana kanalimiz, gruppalarimiz bor. Dilyor bir kuva bir degen kanalım var. Aşitte mani rekvizitlerimi topu bağlansalarım. Sizlerden bizge kereylik malumatlar kerek. Çünkü ben uzun mene hazır terilerde kayıt işle yapan kuyonlarda 5-6 tasını hazır bu teri aşılaş cereyanı uzun bir neçe prosesten ibaret eken. Yani birinci yoksızlandırış deydi. Mezdreniya, mezdrakallarımın işleyiş. Ondan kim pikeliyvaniya, dubleniya, atmaçivaniya, başına kadar prosesler var. Yani şularda bazı bir maddeler bizge kere bile yapıyoruz. Şu maddeler top işte oradan verseler. Yani hala halası terini kayta işleştiğim tolu videolarını çıkarıp sizler bir örgütemiz. Ve o teriden nama tikiş, nama kan defa faydalanış hakkı hala halası videoları çıkarıyoruz. Şunun için şunu Sohani mutaxassislar bo'lsa, iltimos biz bilan bog'lansalar yaxshi bo'lardi. Behruz degan akamiz. Aka, meni filandir quyonim negadir urg'ochi quyonlarga sakramayapti. 5 oylik bu boshiga sakrasdi. Endi sakramaydigan bo'lgan. Andijonlik shekilli bu akamiz. Hop. Erkak quyoningizni alohida qilib qo'yasiz. Urg'ochi ko'rmaydigan qilib alohida qilib qo'yasiz. Va o'zidan kichkinaroq, masalan, velikammi? 7 oylik qilib qo'shiladi o'zi filandrlar. Yani shu o'zidan gavdasi kichkinaroq quyonga qo'shsangiz, bir marta ikki marta sakrab sal mazasini bilib olgandan keyin, undan keyin qanaqangi katta quyonlarga bo'lsa ham qo'shsangiz bo'laveradi. Doim masalan oldida urg'ochi turadigan bo'lsa, ko'p urg'o o'zidan katta urg'ochilarga qo'yadigan bo'lsangiz, Flandırlarda agresivlik nüvası var. Urğaçılar uruş kavga Erkeklerden urup taşıyordu. Onu da erkeğe de çöçüt boyuşuz mümkün. Hop. Otabek Kirol. Assalamu aleyküm. 5 kilogramlı semke Flandır gibritini kaçan erkeğe koşken makul. Allah'ına rahmet. Yani 5 kilolu olsa, gibrit olsa koşuverasız. 5 kilolu. Taze Flandırlar 6-6,5 kilodan koşuladı. Hop, Umid akamız quyonni qanday chaqqon qilsa bo'ladi debdi. Endi quyon sog'lom bo'lsa chaqqon bo'ladi. Hop. Jurabek akamız, salom Dilyorbek aka, sizdan bir narsani so'rasam. Menga katta buvim aytgandi, quyon badbaxtlik olib keladi deyishadi. Shu rostmi? Javobni video qilib chiqarsangiz, iltimos, debdilar. Bunaqa gapni to'g'risi men eshitmaganman. Na bir hadisda, na bir oyatda. Bunaqa gapni eshitmaganman. Bu aşı ilim sirim shunaqa gaplar bo'lsa kerak, vallohu alam. Bek Ahmadjon degan akamiz. Assalomu alaykum aka. Meni 4 ta quyonim bor. 3 urg'ochi, 1 ta erkak quyonlarim 3 oylik bo'ldi. Ularni alohida katakka qo'yaymi?
yoki yashayveradimi? Quyonlar asha 2,5-3 oylik bo'lganda erkak urg'ochilarini alohida alohida qilib qo'yish kerak. Agar erkaklari urushmasa bir bilan turaveradi. Agar urushadigan bo'lsa erkaklarni ham alohida alohida bitta bitta katakka qo'yib qo'yasiz. Urg'ochilar lekin birga turaveradi. To tug'adigan bo'lgungacha. Hop, Dima Bilan. Salom aka, quyon ayol erkagini qanday ajratish kerak? Quyon jinsini aniqlash degan videoyimiz bor, shuni ko'ring. Xudo xohlasa javob bor. Hop, Baxtijon akamiz, quyonni qayta ishlash haqida ham video chiqaring. Terisini deyapti shkilik. Terisini xudo xohlasa mana tayyorlayapmiz, chiqaramiz. Mirvosit akamiz, assalomu alaykum aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling, deydilar. Vaalaykum assalom. Hop, Shuhrat akamiz, assalomu alaykum. Meni quyonim og'zini oldiga qo'tir bosdi. Agar qo'tir bosgan quyon bo'lsa, bo'g'oz bo'lmasa, ivermektin degan ukol qilinadi. Teri ostiga, yelkasiga, teri ostiga 0,2 mg ukol qilasiz. Bir haftadan keyin povtorni yana qilasiz. Shu qo'tir chiqqan joylardagi terilarini, tukilari tökülüp boshqatdan yangi chiqadi. Albatta, katakdan dezinfeksiya qilish kerak bo'ladi. Assalomu alaykum. Dilyorbek aka, siz aytgandek quyon bolasini emdirmasa, keyin uni oyog'idan ushlab emdirsa, keyin bolasini o'ldirib qo'ymaydimi aka? Oldindan rahmat. Yo, mana biz o'zimiz shunaqa qilib emizyapmiz. Bolalariga qarab ketyapti. Bir haftacha ushlab beryapmiz, keyin qo'yaveramiz, o'zi emizib ketyapti, Xudo xohlasa. Daler akamiz, assalomu alaykum aka. Quyonni qishda tug'dirsa bo'ladimi? Bo'ladi. Qishda, kuzda, bahorda tug'dirsa bo'ladi. Samira opamiz, sizga bitta savol. Quyon bir yilda necha marta tug'adi? Bu zotiga qarab, masalan, 7-8 kiloli filandr, baran degan zotlar 4 marta, 3 marta bola beradi. Kalif, enzibiga o'xshagan 4-5 kiloli zotlar 5-6 martagacha bola beraveradi. Va bu quyon o'zini bolasini emizish davriga ham bog'liq. Masalan, rekslarda ham biz uzoqroq emizdiryapmiz. Ular ham asha 4 martagacha bola beradi. 2 oy emizsiz, demak 4 marta. 1,5 oy emizsiz, 5-6 martagacha bola olsa bo'laveradi. Vohid akamiz, Dilyorbek uka yaxshimisiz? Quyon bolalarini erkagini ayolini necha oyligida ajrataman? Javob uchun rahmat. Endi erkaklik ayolligini bilish uchun bir oyda bilsangiz bo'ladi, 1-1,5 oyda bilsangiz bo'ladi. Endi ularni alohida alohida katakka qo'yish uchun shu 2,5-3 oyligida ajratsangiz bo'laveradi. Hop. Daler akamiz, assalomu alaykum Dilyorbek aka. Nega bo'g'oz quyonlar arg'ilab qoladi? Men ularga yaxshi qarayman, baribir yaxshi emilmayapti. Siz ash ko'rin bering, beda suv bering. Agar sog'lom bo'lsa, bo'g'oz bo'lgandan keyin quyonlar semirish kerak. Agar yetarli kaloriyani yani yemayotgan bo'lsa, unda ozib ketayotgan bo'lishi mumkin. Dilorom opamiz, assalomu alaykum aka. Flandr tug'gandan keyin qanchadan beriladi? Flandrlar o'zi tuqqandan keyin bolalarini 2 oy emizdirishni biz tavsiya qilamiz. Chunki flandrlar nozikroq bo'ladi, shuning uchun ko'proq emgani ma'qul. 2 oy emgandan keyin yana qochirib tug'dirsangiz bo'laveradi. Agar yoz paytlari bo'lsa, shu yozda bir oy 2 oydan berganingiz, rosa o'ta issiqda tug'dirmaganingiz ma'qul. Qolgan paytlarda 2 oy emizdirib keyin erkakka qo'yib tug'dirilaveradi. O'zi filandrlarni qochishi qiyinroq. Siz masalan erkakka qo'shganingizda ham qochmay turib qoladi. Shunaqa bo'lib ham o'zi dam oladi. Shuning uchun janaqa alohida dam berish ularga shart emas. Sog'lig'iga qaraladi. Sog'lom bo'lsa, baquvvat bo'lsa dam bermasdan tug'dirilaveradi. Hozircha shu, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizi mana Telegram'da ham gruppalarimiz bor. Bularda ham kuzatib boringlar. Farg'ona quyonchi degan gruppamiz bor. Dilyorbek Quvas 1 degan silka bilan quyon boqish darslari degan kanalimiz bor. Va mana hozir YouTube'da Best Cookies degan pishiriqlar kanali ochganmiz. Bundan ham agar shu mazali taomlar qilib uyda foydalanamas desalaring, foydalanishlaring mumkin. Shu kanalimizga kirsalaring bitta Best Cookies kanalimizi belgilari, logotiplari turibdi. Shundan a'zo bo'lib foydalanishlaringiz mumkin. Ayta ham bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz.
Sağ bolilar, salamat bolilar. Aziz bolsa, aman bolsun. Salamat bolilar.